Ayda bayda yo'qnaq laykni bosib qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimiz uchun aka. Mana aka, 2 million so'mdan olishsin, baraka topsin aka. Arzon bo'lsa, gap yo'q, o'g'il bola, otangga rahmat deb chiroyli kommentariya yozib qo'yishar aka. Buni oxirigacha ko'rib, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. 2 million so'mdan ham yirik qo'zlar qo'yganmiz aka. Xudo xohlasa, bugungi tarixiy narx qilamiz aka. 2026da bunaqa narx bo'lmaydi aka. Xudo xohlasa, videoni ko'rishsin aka, o'ylanmay telefon qilishsin aka. Bitta ikkita olaman degan odam ham telefon qilishadi. Ishlari xudo xohlasa bugun bitadi. Buni aka, qaytib borsak ham o'zimiz shu narxga ola olmaymiz aka. To'g'risi gapda, narx aka kundan kunga o'syapti. Qurbonlik. Bunday qilib, shunday qilib, shunday obuna bo'lib qo'yishadi. Biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Gap yo'q. Hurmatli do'stlar, xudo xohlasa kechga chiqadi. Bugungi videomiz, ishoning, bugun real narxlar arzon bo'ladi. Oxirigacha ozginadan ko'rib turing, o'zingiz guvohi bo'lib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldirib qo'yasiz. Bittadan laykni bosib qo'ying. Bugungi videoni maksimal do'stlariga, qarindoshlariga qo'lingizdan kelgancha tarqatib qo'ying aka, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, Chorva olam kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, chorva ishqibozlari. Bugun xudo xohlasa hafta kuniga akalar, chorshanba, 20 may 2026 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur bo'lib ketgan оптом chilar, arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida trendda ketayotgan arzonchi Akromjon ukamizni mini qo'shmalaridan. Nomerlari 24 ga 7. Nechida ko'rayotgan bo'lsangiz, bevosita bog'lanib, narxlarni kelishingiz mumkin. Juda ham arzon bo'ladi aka. Oxirigacha ko'ring, xudo xohlasa so'z isboti bilan. Laykni bosib, hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, Chorva olam kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Bu kanalda xudo xohlasa qo'ylar zo'rlari, arzonlari chiqadi. Assalomu alaykum, Shodiyor aka, kelib oldingizmi? Assalomu alaykum, obunachilar, tinchmisizlar? Xudo xohlasa, obunachilar, videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. 2 million so'mdan ham yirik qo'zlar qo'yganmiz aka. Xudo xohlasa, bugungi tarixiy narx qilamiz aka. 2026da bunaqa narx bo'lmaydi aka. Xudo xohlasa, videoni ko'rishsin aka, oxirigacha emas, 2 minut ko'rsin, narxini arzonligini isbotlayman aka. Hech gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, bular yurakdan chiqayotgan gaplar. Bee'tibor bo'lmang. Oxirigacha ko'ring. Aytilingan narxni eshitib, kommentariyaga kirib, o'z fikringizni yozib qoldirib qo'yasiz. Nomerlarimiz 24 ga 7. Akromjon, bugungi necha partiya qo'y chiqadi? Xudo xohlasa aka, 4-5 partiya qo'y qo'yamiz aka. Hammasini puli yengil aka, xudo xohlasa arzon kelib qoldi o'zimizga, obunachilarimizga ilindik aka. Shuning uchun ko'rishsin aka. Aytyapman, videoni boshidan isbotlayman aka, video qo'y arzonligini aka. Aytilingan gap, otilingan o'q akalar. Xudo xohlasa Shu. bekoriga jon kuydirib gapirilgani yo'q. Xudo xohlasa o'zingiz guvoh bo'lasiz. Soni nechta bu birinchi Soni partiya? 50 ta aka, birinchi partiya. 50 bosh. Qo'chqora bular, ha? Hammasi qo'chqor aka buni. Ha, qaranglar aka. Maza qilib olib boqaveradigan variantlar yo'q aka. Mana. Dumbar azizlariga bitta baho beribdi aka. Nasllikka ham tarbiya qiladiganlari bor. Yapsa bo'laveradi aka, 50% aka. Ularni Akromda yemoq xonasi sinovda. Sinovda o'tdi aka, behijolat bir hafta 10 kun sinov olishaveradi yana aka. Xudo xohlasa ularga tushgan kundan bir hafta sinov olishaveradi. Sinov muddati bor. Lekin kasal kusal yo'q aka, u xudo aka. To'ppa to'g'ri. Menga bir hafta sinov olishaversin aka. Har kuni ijtimoiy tarmoqdamiz uka, mana qo'yib bunaqa ekan deb telefon qilsa, xudo xohlasa ishlari bitar aka. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Kam bo'lmangki, shuncha xalqimizni o'ylab narxlarni qo'limdan kelgancha aka bugun tushiraman. 2 minut ko'rishsa o'zlari guvoh bo'ladi deb lavz qildingizga, o'zim ham ishqiboz bo'lyapman hozir. Ha, to'ppa to'g'ri aka, bugun aytyapman, ko'p obunachilarimiz ham ko'p vaqt olmaymiz. Tas-tas bo'ladigan narxni qo'yamiz aka. Xo'p, 50 ta. 50 ta aka. Bularni yoshi qanaqa endi, Akromjon? Yoshligi 5 oylik плюс-минус olishaveradi aka. 5 oylik aka, 5 oylik. Hisoblab olavering xudo xohlasa. Hamma taraflama. Olib borasiz, xudo xohlasa, yemga tashlab boqaveradigan variantlaridan. Aka, mana qarang. Maza qilib xudo xohlasa olib boqaveradiganlar. Uzunligi gazi ham zo'r ekan. Suyaklari ham yo'q mana, e'tibor bering. Akromjon, buni xudo xohlasa bir joyga necha pul qilib beramiz 50 tasini uka? Aka, narxini arzon qilamiz dam aka. Xudo xohlasa savdogar telefon qilsam 200 ming, 300 mingdan noni bor aka. Xudo Buni 36, 3,5 anaqa narxlar yo'q aka bizga. Xudo xohlasa arzon qo'yamizda, mana uni 3 million 400, 3 million 300, 3 million 200 ham emas aka, 3 million 100 dan bir joyga olishsin, baraka topsin aka. Uka, o'zim ham so'ramadim. Alloh rozi Xudo bo'lsin. xohlasa aka, bu so'raydigan hijolat qilasizdan aka, bunaqa qo'ydi aka, tepasiga kelgan odam ham Ey, joningiz sog' hijolat qilar aka. Akalar, mana imkoniyat, mana sizga arzon joyda. Mana bu qo'zlar qayda beradi aka, mana bu qo'zlar. Bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Zo'r narx bo'ldi. Qo'lingizdan kelgancha maksimal tarqating. Qarindoshlarga, do'stlarga, mahalla gruppalarga, hammaga tarqating aka, sizdan xursand bo'lishadi. 3 million 100 ming so'mdan 50 ta qo'chqor. Xo'p, Akramjon, buni o'rtasida shunday bo'lib olishsa, Bo'lib olishsa aka, bo'lib olish emas, 5 tani shunday haydab olsin aka, оптом narxida ketaveradi. Bugun obunachilarimiz kuni aka. Aka, 10 tadan ko'p olsa, оптом narxida olsin. Shodiyor aka, hammasini olsa xayriga o'tib hammasini berasiz. Olsa чётко qilib o'tib beramiz aka. Zo'r bo'ldi aka. Ishonavering. Bormadim Akramjon, jo'nataverib qo'ylaring deb jo'natib yuborgan taqdiringizni uyga borganda otangga rahmat Akramjon, kam bo'lmagin deb guvoh qilib qo'yasiz, xudo xohlasa. Zo'r bo'ldi aka. Ishonavering, bosib joy yo'q. Aka, mana shu qo'y ham qayda bo'lsa 36, 37 lik qo'z aka. Qo'chqor Aka, topsin aka, mana bu kashtanlar nima deyapti aka, mana bu. Voy jonivor. Qaysini ushlasangiz ham zo'r aka, bularni ta'rifini bergan to'g'risi gap haligida aka. Vaqt ko'p ketadi deb nima qilmayapsiz xolos aka. Oling aka, bir joyga oling xudo xohlasa. 50 tasini bir joyga oling. Bunaqa imkoniyatni qo'ldan boy bermang aka. Mana videoda ko'rib oldim degan taqdiringizni ham uyga borganda otangga rahmat deb qo'yasiz. To'g'rimi Akramjon? Aka, to'ppa to'g'ri. Buni aka qaytib olsak ham o'zimiz shu narxga ola olmaymiz aka. To'g'risi gapda. Narx aka kundan kunga o'syapti. Qurbonliqdan keyin aka avvalo xudo aka. Bular ustiga yana 200 ming, 300 mingdan qo'shilib qoladi aka. Olishsin hozir maza qilib boqishsin aka. Xudo xohlasa yaxshi daromad qilishadi. Kam bo'lmang. Akalar zo'r bo'ldi. Aloqaga chiqing, nomerlar 24 ga yetdi. Nechta olsangiz ham chiroyli qilib ukamizni ishingizni tuzib berishadi. Faqat videoni yaqinlarga, do'stlarga tarqatib qo'ying. Zo'r narx bo'ldi aka. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa mana keyingi partiyalarimizga, xudo xohlasa bular ham gaz uzun qo'ylar ekan. Akramjon, bular sovliq qo'chqor, sovliq qo'chqor. Hammasi sovliq aka, Bari sovliq. Ha. Qo'yim qarida qo'y qo'yib olaman degan obunachilarimiz aka, u kuni ham qo'ydik-ku 70 ta aka. Hop, ikkiga bo'lib berdik aka. Bir kishiga 50 ta, bir kishiga 20 ta qilib berdik-da. Yana so'rashib yana olib keldik aka. O'sha kuni rast telefon bo'ldi, sovliq so'ragan ko'p bo'ldi-da aka. Mana akalar, Xudo xohlasa undan ham puli yengillar keldi aka. Sovlig'ida ham yiltir-yiltirlardan ekan akalar. Uzun uzun shu chorvonni xudo xohlasa kengaytiraman, 200-300 ta qo'y qilaman degan akalarimni yuborib ko'rasiz. Soni nechta buni Akramjon? Son 50 ta aka. 50 bosh, hammasi urg'ochi. Hammasi urg'ochi. Uzunligini qaranglar aka buni. Yosh o'yligi necha oylik bular Akramjon? Yoshligi bilan 5 oylik atrofida aka. 5 oylikka hisoblab bo'laveradi aka buni. Yemoq ichmoq o'tdi Akramjon, ha? Yana garantiyalari bor aka. Garantiyasi bor. Gap so'z yo'q. Bunaqa uzuni kam keladi. Qaranglar, gaz o'ta uzun ekan lekin, to'g'ri. Sifati ham zo'r. Shodiyor aka, bir arig'i boshqasi unaqa mujmali yo'q aka, hammasi standart aka. Ko'rinib turibdi o'zi. Olsa bir xil mahalla tayyor bo'lsa qo'chqorga ham aka, avgust sentyabrga qo'chqorni qo'shib qo'yishaveradi aka. Akramjon, buni bir 50 tasini bir joyga necha pul qilib beramiz? Kechaga buni ham bo'llig'anni qilaylik aka. Kesdik. Bo'ldi aka, telefon qilib so'zlarga chiroyli qilib kamini qilib beraman aka. Mana uni ham 3,5, 34, 33 deb maydalashib o'tirmayman. 3 million 100 dan buni ham olsin, baraka topsin aka. 3 million 3 million 100 100 ming so'mdan aka. Qo'chqor sovliq ajratilmaydi aka. 3 million 100 ming so'mda akalar 50 ta yoshlari buni ham 5 oylik aka. 5 oylik urg'ochilar akalar bir joyga 50 tasi mana 3 million 100 ming so'mdan bunaqa arzoni kam keladi aka, kam xil keladi. Bir joyga bosib yuboradigan joyda aka mana. Bunaqalarni aka biz o'zimiz 3,5 olamiz oson aka, bozorda osonda. Bugun aka bozorda 300 ming, 400 ming arzon bo'ladimi aka, savdogari ham telefon qilsin aka, savdogariga ham 200 ming, 300 ming noni bor aka. O'ylanmay telefon qilsin aka, bitta ikkita olaman degan odam ham telefon qilish o'zi. Ishlari xudo xohlasa bugun bitadi. Dastlabkamiz tez. Dastlabki Samarqandgacha 5 qilardi, bitta ikkita vodiy bo'ylab Toshkentgacha aka. Ikkita ikkita olsangiz vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib beriladi. Aka bugungi mana shu videoni ko'rib qo'ya olaman deb ko'rib turgan bo'lsangiz baxtingiz ekan. Oling bir joyga. 3 million 100 ming so'mdan hammasini olsangiz xayriga Akramjon bir nima o'tib berasiz. Beramiz aka, telefon qilsin. Zo'r bo'ldi aka, videoni tarqatib ko'ring, qo'lingizdan kelgancha xudo xohlasa. Videoda ko'rib olgan taqdiringizga rahmatini aytamiz xudo xohlasa. Kelgancha tarqatib qo'ying videoni. Zo'r narx bo'ldi aka. Do'stlar, mana keyin partiyalarimizga yiriroq variantlaridan aka, videoda hamma qo'y bir xil ko'rinaveradi. Imkon bo'lsa tepasiga kelsangiz realni ko'rib olasiz. Endi tepasidaligimiz uchun to'liq ma'lumotni berib ketishimiz kerak. Akramjon, bular qo'chqor sovliq nima bular? Aka 16 tasi qo'chqor, 14 tasi urg'ochi. Bular necha oylik endi bular Akramjon? Aka bular 7 oylik atrofida bular. Katta aka, bo'y basti ham 75 plus minus aka. 7 oylik Suyagi katta, atrofida suyagi. oyoq qo'l uzun. Xudo xohlasa mana suyaklarga ham e'tibor beringlar, o'zi yo'g'onlashib bu bo'lgan. Bularda ham yemoq ichmoq sog'liqqa joyida Akramjon, ha? Sog'liq joyida aka, behijolasini olishaveradi. Shunda 29 ta bo'ladimi? Bu 30 ta aka. 16. Ha, 16 ta o'tsa. Mana urg'achilar ko'ring, nima deyapti aka mana. To'g'ri. Uzunlig'ini ko'ring, to'g'lig'i mana. Basharasi ham o'zi to'g'lim tusini berganda aka. Oy, jonivor. Olsin aka, chiroyli baraka topsin. Bularga qo'chqor sovlig'i ham aka, qo'chqorni bir 2 oyda qo'shib qo'yishi bo'ladi. Kuzgacha kutilmaydi aka. Xudo xohlasa 2 oyda tayyor bo'ladi. Xo'p, buni xudo xohlasa, Akramjon, 30 tasini bir joyga necha pulga beramiz? Aka, buni ham Bunisini ham endi arzon qilib bo'ldi bering, aka, Akramjon. Arzon qo'yamiz aka. 4 million 38 37 naqa narx emas aka. 3 million 500 dan olsin, baraka topsin aka. Xayriga o'tib berasiz. Bo'ldi, o'tib beramiz. Yana bitta gap aka. Qo'lni bering. Xo'p, mana qo'chqorini отдельно, sovlig'ini отдельно olaman desam, o'sha narxda ketaveradi aka. Joningiz sog' bo'lsin. Qo'chqor sovliq отдельно. 3 million 500 ming so'mdan akalar xohlagan qo'yni chiqarib olib ketaverasiz. 7 oylik atrofida yirik sovliq qo'chqorlar. Yaxshi narx bo'ldi aka. Nomerlar 24 ga bugungi aytyapman, bugungi chiqayotgan narx-navolarga bozorga chiqayotgan aka ukalarimiz bo'lsa, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldirib qo'yasiz. Aka, Zo'r bo'ldi ertadan aka. keyin o'zimiz borsak aka, qanaqa narxda olamiz bilmaymiz to'g'risi. Aka, arzon kelib qoldi, arzon sotishdi aka. Arzon Gap kelib yo'q, qoldi. aka. Bu osmondan narx qo'yib olganimiz yo'q aka. Ozda baraka. Xudo xohlasa yengil keldi, yengil sotamiz aka. Olsin, baraka topsin aka. Zo'r bo'ldi aka. Aloqaga chiqing, bu videoni yaqinlaringizga jo'natib qo'ying xudo xohlasa. Obunachilar, xudo xohlasa mana keyingi partiyalarimizga Hisori variantlardan aka, Hisori qora kashtanlaridan mana aka. Maza qilib xudo xohlasa olib boqadigan variantlarni. Akramjon, bularni yosh oyligi necha oylik? Yosh oylik 3 oylik aka. 3 oylik. Yemoq ichmog'i sog'ligi joyida. Sog'lig'i zo'r aka, behijolasida olishaveradi aka buni. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa bularda bir joyga necha pul qilib beramiz endi, Akramjon? Aka, buni aytdim-ku, videoni boshida ham aytdim aka, narxi arzon bo'ladi dedim aka. Xudo xohlasa mana uni ayda-bayda yo'qnaq laykni bosib qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimiz uchun aka. Mana uni aka 2 million so'mdan olsin, baraka topsin aka, arzon bo'lsa gap yo'q o'g'il bola, otangga rahmat deb chiroyli kommentariya yozib qo'yishadi aka. Alloh rozi bo'lsin uka. Xudo Xudo xohlasa mana obunachilarimiz duo ham qilib qo'yishadi Xudo xohlasa aka. chiroyli qilib duo qilib qo'yish o'zini aka, imkon qadar yengil narx kelishda davom etaveramiz aka. Zo'r narx bo'ldi aka, ishonavering. Bunaqasi bo'lmagan, ishoning. Videoni albatta mahalla gruppalaridan qarindoshlariga, do'stlariga, oshna og'aynilar gruppasiga tarqatib qo'yavering. Sizdan xursand bo'lib rahmatini aytishadi. 5 ta, 10 ta qilib kuzgacha 50-60 ta qilib qo'ysangiz, mana sizga daromad aka. Chorva olam kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Mana shunaqa arzon-arzon qo'ylar chiqib turadi aka. Obuna bo'lib qo'ysangiz xabardor bo'lib foydasi tegadi xudo xohlasa. Nomerlar 24 ga 7. Zo'r narx bo'ldi, ishonavering. Uyga borganda ham duo qilib qo'yasiz Akramjonni. Bizni kuzatib boring, keyingi yangi syomkalarda ko'rishguncha doim sog' bo'linglar akalar, charchamanglar. Obunachilar, mana shu Chorva olam kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa arashan qo'zi qo'chqorlar toza hisoblanib zo'rlardan chiqadi. Mana kimdadir подписаться, kimdadir obuna bo'ling tugmachasi bor. Shuni bitta bosib qo'yamiz. Bosib qo'yganimizdan keyin qo'ng'iroqcha chiqadi. Qo'ng'iroqchani ham bitta bosib qo'ysalar, mayda hammasi degan knopkasi bor. Birinchidagisi. Birinchidagi все deganni bitta bosib qo'ysalar, biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Xudo xohlasa yaxshi qo'zi qo'chqorlarni o'tkazib yubormaysizlar. Yashang.